Assalomu alaykum, doktor, mumkin mi? Yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Xotinim ko'richak bo'lib qolibdi. Shuni o'zingiz operatsiya qiling, appendisini olib tashlang, o'zingiz qiling, qo'lingiz yengil. Juda yaxshi bilaman sizni. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Vohma qilmang, aka. Men sizni tanidim. Bir yilcha oldin xotiningiz ko'richak bo'lib qoluvdi. O'zim olgan edim. Ha, ha, shu uchun ham keldim-da sizga. Ya, aka, yaxshilab tekshirish kerak lekin xotiningizni, chunki bitta odamda ikkita ko'richak bo'lmaydi lekin. Ya o'zim ham yaxshi bilaman, bitta odamda ikkita ko'richak bo'lmaydi, lekin bitta odamda ikkita xotin bo'lishi mumkin. Ah, yordam bering.